Assalomu alaykum. Xalq tabobati ko'rsatuvi yana efirda. Yurtimizdagi eng sara tabiblar faoliyati bilan sizlarni yaqinroqdan tanishtirishda davom etamiz. Bugun ham dasturimiz orqali yana bir tabiblar sulolasining vakili bilan ayni ko'z pallalarida ko'pchilikni bezovta qiladigan bo'g'im kasalliklari haqida suhbat quramiz. Tabibga borganda ixlos bilan borish kerak. Avvalo birinchi o'rinda ixlos. 70% odamni kasalini o'zini o'zi davolaydi. 30% tabib davolaydi, doktor davolaydi. Virus qachonda uyg'onadi? Qisman 30% bo'lsa ham meditsina tushuncha bo'lishi kerak. Hozirgi kunda MRT qilish shart. Alijon aka, bugungi ko'rsatuvimiz mavzusini mana shu ko'z oylarda qo'zg'aydigan bo'g'im kasalliklar deb oldik. Lekin mavzuga o'tishdan avval o'zi Alijon G'aybullayev kim? Qanday bu sohaga kirib kelgan? Mana shu haqida boshlasak. Bu sohaga kirib kelishimga sababchi bo'lgan, turtki bo'lgan odam avvalo rahmatli aytmadi-da. Dedushka dedi-yu. Bobongiz. Bobom adamni adalari sababchi bo'lgan. O'sha oldin tabibchilik qilardi, dodam rahmatli tabibchilik qilardi. Men qiziqardim sohaga. Bolaligingizdan. Yoshligimdan shu sohaga juda qattiq mehr qo'yganman-da, chunki amakalarim o'sha toqqa giyoh terishga chiqqanda bobomga shu bu dorilar, giyohlar kerak bo'lsa, endi kichoshroq bo'lsam ham jur, sen olib ketamiz deyishardi, olib borishardi. Menga avvalo shu tog'da o'shani teri jarayon yoqardi. Uni qandoq terish, uni sabr, uni vaqti, o'sha qaysi dorini yoki o'sha qaysi giyoh o'tdi, qaysi vaqtda terilishi. O'zini har bir giyohda o'zini mavsumi bor-da. Agar oldinroq tersa ham yoki sal kechroq tersa ham ta'sir qilmaydi. O'sha aytadi, strateg dedi, yoshligimdan o'sha har bir jarayonda qattiq qiziqqanim uchun rahmatli bobom sen qiziqasan. O'shaning uchun o'sha ishni olib borgan, senga o'rgataman deganda o'zimda ham qiziqish uyg'onib shu sohaga nima deydi kirib kelishimga turtki bo'lgan. Demak, bolaligingizda qadam qo'ygansiz. Ha, o'zi asli endi yarim urug'im o'sha ona urug'im Termizdan. Ota urug'im Navoiy Buxorodan. Yoshligimizda Termizga borganimizda bobom o'sha kichkina bo'lganman, juda ham kichkina bo'lganman. Bobom o'sha ko'rishga kelganda, borib birga kelganda o'zi bilan giyohlar bo'lardi. Har xil giyohlar olib yurardi o'zi bilan. Ana nima deydi? Mabodo bu kimni biron joyga og'rib qolsa deb olib yurardi. Bilsangiz, ana shu yo'lda bag'irlik o'sadigan bir o't bor. Bo'ymadaron deydi-da, sariq gul, chiroyli gullab turadi, lekin hidi sal badbayron, lekin yaxshi gul. O'sha o'tlarni har doim yonib berardi. Bu yerda xohlagan paytingda yoqmay qolsa, u bu narsa yoqmay qolsa yegan payting odamni ichini o'tkazib qo'yishi mumkin yoki kun o'tganda bosh og'riq bo'ladi deb turib, yonida olib yurardi. O'sha Termizga borganda bobom endi kanikulda borar edi, issiq yozda o'sha yerda bo'lardi. Bobom tashab ketgandi azgina. Yo, u payt yoshligim hozir yo 6 yosh, yo 7 yosh bo'lganmanda, o'sha taxminan 6 yo 7 yosh. Keyin bir nimadir bo'lgan, bobom ish bilan ketish kerak bo'lib qolgan. O'sha uyga qaytib ketish kerak bo'lib qolgan. Biz yana 3-4 kun qolishimiz kerak edi. O'sha yerda qolganimizda endi bilishadi bobomni tabibligini, qo'shnilar eshitgan, işte tabib kepti deb turib. Yana qo'shnidan chiqib kelishgan, so'rashgan, boboyingiz keldimi, yo'qmi, asha bolam masasi bo'lmayapti desa, men ham kirib o'zimdan kichkina tabiblik qilib, o'sha bo'ymadorondan olib chiqib berganman. Oradan qancha o'tgan, bir kun o'tgan, bolasini ichlari to'xtab, mana shu boshlari qolib, issiqlari tushib zo'r bo'lgan. Ular o'ylashganki, bobosi berib yubordi, bobosi bersa, bu olib chiqib berdi deb o'ylagan, avvalasi olib chiqib berdi deb o'ylaganda kasal aytgandek. 2 kun, 1 kundan keyinmi o'sha qo'shnilar kirib kelib, mana so'rashganda, qani o'sha kichkina navaringiz deshganda endi. Keyin oyim cho'chib ketgan, nima qilib qo'ydi ekan deb, nima berib qo'ydi ekan qo'shnilarga deb turib. Keyin tushuntirishsa, bobosi ketgandi, bobosi bunga tashlab ketishgan bu giyohni. Bu sizlarga shundoq o'zingizlarga taxminan bergan deganda, shundan keyin yana boshlanib ketganda, shundan keyin uydagilar eshitdi, "Sanda bu talant dedi, tug'ma dedi. Yoshligingdan uje bemorlarga o'sha tabiiy giyohlar berish boshlagansan" dedi. Undan keyin
ulg'ayishni boshladik. Ulg'ayishni boshlagandan keyin nima deydi? Sirasi ta'bchilik boshlab ketmaganman. Avvalo oldin o'qishlar o'qidi. Kuzda ba'zi kasalliklar qo'zg'alishidan xabardormiz. Havo tomchi yo'li bilan o'tadigan yuqumli kasalliklardan tashqari, bo'g'im xastaliklari ham ayni shu davrda bosh ko'taradi. Ular sirasiga bot, ya'ni revmatizm, artrit, osteoartroz, bo'g'imlarning yemirilishiga olib keladigan yuqumli va tug'ma kasalliklar kiradi. Bo'g'im kasalliklari 150 dan ortiq kasallikni o'ziga qamrab olar ekan. Mazkur kasalliklarni oldini olish va tabiiy usulda davolash yo'llari haqida tabib so'zlarga quloq tutamiz. Virus organizmdan chiqib ketmaydi, u organizmda yuradi. Xo'p, bizning tabobatimiz, meditsinamiz bugungi kunda juda ham rivojlangan. Tabobatda tabiiy yo'l bilan shuni organizmdan haydaydigan vosita bormi? Bor. Qanday? Bor. Juda ham zo'r giyohlar bor, tarkibi shu kuchliligi bilan, o'sha effektivligi bilan zo'r effekt beryapti hozirgi kunda. Faqat aytib qo'yish kerak-da. Endi hozir 10 kunda davolab boradi yoki virusda yoki bir oyda yaxshi bo'lib ketadi desam, unda yolg'on javob qolaman. Chunki tabobatda 30 kundan 90 kungacha davolanish prosesi ketadi. Meditsinaga qaraganda, zamonaviy tibbiyotga qaraganda tabobatda davolanish jarayoni sal sekinroq. Sekinroq bo'ladi. Lekin effekti yaxshiroq bo'ladi. O'shaning uchun aytamanda, tabibga borganda meni davolab yuborasizmi? 5 kunda oyoqqa turg'izib yuborasizmi degan gap xato gap bu. Tabibga borganda ixlos bilan borish kerak. Avvalo birinchi o'rinda ixlos. 70% odamni kasalini o'zini o'zi davolaydi. 30% tabib davolaydi, doktor davolaydi. Boyaga aytganingiz, bolaligingizda qo'shningizga bergansiz, ruhiy holat bilan bog'liq tuzalib ketgan bo'lishi mumkin. U ruhiy, u xayolida mana shu bobosi bergan deb o'ylab tuzalib ketgan. Demak, 30% tabibga, 70% kasalga bog'liq. To'g'ri, to'g'ri. O'shani qara mana. O'sha mana bitta misolda mana o'ylagan bobosidan oldim deb o'ylaganda 70% psixologiyasida bobosi kuchli tabib kepti, navarlar bilan kepti deb turib, xayolda uni olib u o'zini o'zi davolab yuborgan u. Aslida 70%, 30% giyoh sababchi bo'lgan unga. Ana ko'rdingizmi, aziz teletomoshabinlar, har qanday holatda ham kasallikni yengish uchun birinchi o'rinda o'zimizning ruhiy holatimiz, irodamiz mustahkam bo'lishi kerak. Azizlar, qayta-qayta takrorlashdan charchamaymiz. Ekraningizda ko'rinib turgan manzillar orqali bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatishingiz mumkin. O'tkazib yuborilgan ko'rsatuvlarimizni ham aynan mana shu manzillardan topasiz. Bo'g'im kasalliklari turiga juda ham ko'p kasal, masalan, oddiy grija, disk churras kasalligi, poliartrit, podagra. Oddiki, masalan, singan chiqqan kasalliklar, sidalishni nerv deydi, yo'g'on tomir bor-da, yo'g'on tomir shomlatib qo'yishi mumkin. Yoki endi meditsinaga nomlasangiz, uni juda ham ko'pda, osteoporoz deydi, protruziya deydi. Uning belgilari nimalarda namoyon bo'ladi? O'sha anu ertaga yomg'ir yog'sa kerak deydigan oldindan qolgan odamlar bor-ku, demak ularda ham bo'lib kasalligi bor. Shunaqa bemorlar ham kelsa, ko'ngli ko'tarib qo'yishini hazillashtiraman bir-bir. Sizlar deyman, sinoptiklarga o'xshaysizlar deyman. Nega deydi? Yomg'ir yog'ishini deyman, bir hafta oldin his qilasizlar deyman. Chunki oyoqlari tortilib og'riydi. Ana g'alati ikkita boldirlari bor, tortilib og'riydi. Tortilib og'rishi o'sha aniqda yo grijasi bor, yo tomir shomlatib qo'ygan, tomirini shomlatib qo'ygan. Yo, revmatizmi bor, yo, podagrasi bor va yoki koksa artroz, asepik nekroz, o'sha suyak yemirilish bo'lishi mumkin. Bir so'z bilan aytganda, bo'g'im kasalligiga chalingan. Bo'g'im kasalligiga chalingan. Eng chiroyli, eng zo'r maslahat to'g'ri yo tabibga bor, yo doktorga bor. Qaysiga ixlos qilsang, shunisiga bor. Lekin bor. Bormasang, o'zingga o'zing dushman. Og'ir beraveradi-da organizm, hamma og'ir beraveradi. Aytadi-ku, Alloh taolo bergan har bitta a'zo uchun odamzod o'sha banda javobgar bo'ladi. O'shaning uchun har bitta a'zoyimizga javob berishimiz kerak ekan. O'sha oyoqlarimiz og'riganda ham, nima qilaman? Foyda qilmaydi-yu, baribir ham deydiganlarga-da bu ko'pincha. O'sha doktorga ham, doktor ham bekorga doktor bo'lib qolmagan. U ham umrini 10 yilini o'sha bilim oshirishga o'tkazgan. 10 yildan keyin yana o'qigan hali u.
Bir 15 yıl umr o'tib ketgan uni. Xuddi shunaqa narsada tabib ham, doktor ham hozirgi zamon talabiga ikkita soha egalari bizlarga suv bilan havoda kerak. Birinchi o'rinda odamzod o'sha suyak, bug'un kasalligiga uchramaslik uchun iloji boricha ko'proq tabiiy narsalar yeb turish kerak. Misol keltirib o'tamiz, zaytun yog'i. Oddiy zaytun yog'i. Hali tayyorlash usullarini ham o'rgataman, uni qanday tayyorlab, muntazam qanday ichilsa, qanaqa natijalar berishlarini. Keyin o'sha boya aytganimdek, ko'p kalsiy deganimchida yana bittasi uzum danagini urug'i. Uzum danagini urug'ini ham agar tovonchada maydalab, yanchibmi yoki ekstraktlash qurug'larini qattiq qo'shib ichib yursa, hattoki aytadi E vitaminidan 50 marta kuchli hisoblanar ekanda bu ko'zimizga pista, bodom, sabzi yemizayu shundan 50 marta ko'z nurini yaxshilashga bebaho narsa ekan. Biz odatda g'ashimizga tegmasligi uchun uzumni urug'ini yog'idan olib kelmaymiz. Ha, kishmish yeyman deysizlar-da, Husayn, buna uzumsi yo'q, yo'q, kerak emas, bizga kishmish olib keling, donaga yo'q uzum yeymiz deymiz. Lekin uzum danagini urug'i ham mana shu qon tomir kasalliklariga bor-ku, varikozlariga Yevropa xalqi tan bergan ekan. Yevropada o'sha varikozlarga, suyak yemirilishlariga uzum danagini urug'i ham juda ham zo'r vosita hisoblanar ekan. O'sha mahsulot hisoblanar ekanda ichib yurilsa muntazam natijasi zo'r bo'ladi ekan. Demak, bu vosita aytyapsiz, uzum o'sha uzumni urug'i deyiliga, zaytun yog'i tabiiy mahsulot bo'lganligi uchun zarari yo'q. Zarari 1% ham yo'q, faqat tabiiy. Chunki tabiiy narsa aytdim bo'ya. Agar allergiyasi bo'lmasa, guldan, changdan, bir odamning hiddan allergiyasi bo'lmasa, tabiiy giyohlar hammasi to'g'ri keladi. Faqat mijozini bilib bersa bo'ldi. Ayniqsa mevalar. Mevalarda ham o'sha aytadi-yu, allergiyasi borlarga shoptol mumkin emas, baqlajon mumkin emas deydi, moshli yoki dukan narsalar mumkin emas deydi, yoki mandarin, apelsinlar mumkin emas deydi. Xuddi shunga o'xshagan narsa. Suyak bug'un bilan yemirilgan yurtdoshlarimizga ko'piga olma tavsiya qilaman. Olma yaxshi. Olma organizm uchun bebaho hisoblanadi. Keyin bir dona kivi yeb yursa ham, u ham zo'r. Organizmga bezarar mevalardan hisoblanadi. 99% foyda, 1% zarar. Endi zarari yo'q degani. Keyin koksa artroz yoki mana shu bug'un kasalligi bilan chalingan yurtdoshlarimizga eng yaxshi tavsiyam avvalo birinchi o'rinda o'sha harakat. Jismoniy mashqlar. Har kuni ertalab kechqurun yotishdan oldin erinmasdan 15 daqiqa jismoniy mashqlarni qilib tursa, organizm o'zini o'zi sama zaryadlaydi, o'zini tiklaydi qayta-qayta. Keyin o'sha tavsiya etgan giyohlarimdan o'sha gulxayri, zig'ir urug'i, ayiqquloq yoki o'rmon qora degan giyohlar bor, mumiyo. Bular suyak bug'un kasalliklariga juda ham zo'r hisoblanadi. Yana bittasi qora andiz. Suyak bug'un kasalligiga u ham yaxshi effekt bir ta'sir ko'rsatadi. Mana shunday biz mashqlarni, jismoniy harakatni haqida aytganimizda ota-bobolarimiz bunday mashqlarni qilmagan-ku degan gaplar bo'ladi. Lekin ota-bobolarimiz bizga o'xshagan dangasa bo'lishmagan. Ota-bobolarimiz asosan tabiiy narsa ko'proq iste'mol qilishgan. Ham jismoniy harakat ko'p. Jismoniy ularda bizlarni hozirgi kunda bilasizmi? Juda ham ko'pchilikda harakati yo o'tirib ishlaydi, yo do'konga chiqsa ham shu mashinasi chiqsam deydi. Havolda mashina bo'lmagan. Tog'da yurishgan, a'zo qimirlab turgan. Doimiy yog'lab turgan organizmda. Keyin dumba yog'i yeyishgan, qo'yoqlarda ovqat osh yeyishgan. Hozir yeb ko'rsin, dumbani, osh yog'ini. Mazasi qochib qoladi. Azgina yesa bo'ldi, yemayman deydi. Ha, oldingi kaloriya oqsil bilan hozirgilarda endi oqsil kaloriya nima deydi? Zamonga qarab sal kamaygan. Bugun sizlar bilan o'sha hozirgi kunda global bo'layotgan muammolardan, o'sha suyak yemirilish, suyak bug'un kasalligi haqida yaxshi bir maslahat berib o'taman. Hozirgi kunda o'sha suyak bug'un kasalliklariga ijobiy eng zo'r foyda qilayotgan giyohlardan bittasi, misol keltirsak, qora andiz, gulxayri ildizi va o'rmon qora.
Bularda o'z joylari tog' bag'rlarida yoki o'sha tog'larda o'rta qismlarida o'sha quyosh kam degan joylarda yaxshi effektida o'sha ta'sir doirasi kuchli bo'lganlari o'sha jarayonda o'sadi. Endi o'sha agar mashina qatnov joylarida bo'lsa, u giyohlar ichishga tavsiya qilinmaydi. Asosan salqinda quritilgan, o'sha salqin, o'sha o'zini mavsumida, o'zini vaqtida terilgan giyohlar odam organizmiga juda ham yaxshi natija beradi. Shular ichida gulxayrini olsak, gulxayrini ko'pchilik bilamizki, u o'pkani dorisi yoki nafas yo'lini dorisi yoki buyraklar tosh tuzlari haydaydi deydi. Lekin ko'pchilik ko'p kasalliklar o'sha o'pka silidan, o'pka tuberkulozidan kerak bo'lsa, o'sha ko'ksa artroz kasalligi ham kelib chiqadi. O'shaning uchun yurtdoshlarga aytib o'tmoqchiman, suyak yemirilishda faqat o'sha og'rigan joyga yog' surishdan yoki boshqa mayda narsalar qilishdan oldin sababini bilib, yo'nalishini to'g'irlab, o'sha maxsus o'tlarni ichgan to'g'riroq bo'ladi. Ko'ksa artroz kasalligi misol keltirsak, bu kasallik qanday kelib chiqadi yoki qayerdan kelib chiqadi desanglar, masalan, suyak yemirilishga. Suyak yemirilishga ko'ksa artroz asosan o'sha o'pka tuberkulozi, jigar ekinokokki yoki virusli sindrom, ya'ni yallanishlardan ham kelib chiqadi. O'shaning uchun Ibn Sino bobomiz gulxayrini o'sha nafaqat o'pka yo'llariga va o'sha undan yondosh kasalliklar, ya'ni o'sha bug'un kasalliklariga, botlarni haydashga, organizmdan ortiqcha tuzlarni, shlaklarni to'liq organizmdan tozalab, odamni yengil qilib beradi. Odam hattoki katta vazn olsa ham, yurishda, harakatlanishda juda ham qiynalib qoladi. O'zini vazni o'zini oyog'iga tushganda ham bu ham bir omil, og'riqga, og'riq. Bu ham bir omil, o'sha og'riqni chaqirishga. Bilmagan holda ko'pchilik o'sha suyak yemirilish va boshqa ortiqcha kasalliklarga duchor bo'ladi. O'shaning uchun yurtdoshlarimizga o'tgan mavzularimizda yoki o'tgan lavhalarimizda, boshqa YouTube'larda, internet kanallarida, sahifalarda ko'p maslahat berganman qora andizni ichinglar deb turib. Ko'pchilik qora andizni ta'mi juda ham achchiq, icha olmaymiz, suyak yemirilishiga yoki bug'un kasalliklariga, tizza og'riqlariga boshqa yana bir maslahat bering, ajonaka bir kalsiylar ichishni o'rgating degan yurtdoshlarimizga ham juda ham yaxshi bir natijalardan bittasi bugun sizlarga o'sha gulxayri bilan o'rmon qorani damlab ichish yo'llarini o'rgataman. Bizaga uning uchun eng kerak bo'ladigan narsa bor yo'g'i bir stakan qaynagan suv. Taxminan shunaqa ko'rinishga keladi. Buni ichishdan oldin o'sha og'izlarni yopib salqinroq joyga 20 daqiqami, 30 daqiqami tindirib qo'yib, kun davomida 3 mahal 40 gramdan ertalab, abedda, kechqurun yotishdan oldin, ovqatdan 30 daqiqa oldin 40 gramdan ichiladi. Ichirish muddati 20 kundan 90 kungacha ichiladi. Og'riqlar bartaraf bo'lib yo'qolib ketguncha ichib turiladi. Ham suyak, bug'un kasalliklariga ham foydasi bor va boshqa organ, yondosh kasalliklariga ham ta'siri juda ham zo'r bo'ladi. Ichishlarni tavsiya qilib qolaman, juda ham yaxshi, nima deb bo'ladi, tavsiya qilishga arziydigan
Ritsept. Sadatepe, bu yerga qaysi kasallik bilan kelgan edingiz boshida avval? Boshida men allergiya kasallik bilan, keyin quvvatsizlanib ketyapman. O'shanda shu kasalliklar bo'yicha keldim. Holsizlanib ketardim. Quvvatim yo'q edi. Faqat yotgim kelardi, uxlagim kelardi shu. Qo'ni-qo'shniga ham aralasholmay qolgansiz demak. Ha, ko'cha-ko'yga ham chiqa olmay anaqa bo'lib qoldim. Shundan keyin qizim nevaramni davolagani olib kelgan. Nevaringiz qanday kasallikka chalindi? Qizim nevaram shu tug'ma allergiya bo'lganmi? Chilas chiqqandan keyin allergichiski bo'lib anaqa mazasi bo'lmay qolaverdi. Keyin eshitib qo'ni-qo'shnilardan eshitgan, mahalladan eshitganmi, kimdandir eshitgan ekan. Demak, shu Alijon aka tabibga murojaat qilgan. Shularga murojaat qilgan. Keyin dorilarni bergan, bir lichenasini olib, shu bilan mana nevaram 5dan oshdi. Uje yaxshida. Sog'lom bo'lib ketdi. Nevarangizdagi ijobiy natijani ko'rganingizdan keyin, shundan keyin qizim aytdi, "Opa, siz ham boring shu tabibga" dedi. Qidirib-qidirib borib, chirchiqdan topib, mana shu noyob quvvat dori degan dorilarni ichganmiz. Keyin gaymaritim bor edi. Gaymaritga kichkinagina dorichi bergandilar, tomizdirib yurishga. Shundan keyin mana gaymaritim ham yaxshi bo'lib ketdi. Xosizligim ham yo'q. Davolanganingizga qancha bo'ldi? Oradan qancha muddatda yaxshi bo'lib ketdingiz? Bir u noyob quvvat dorisini ichgandan keyin bir 5-6 kundan keyin o'zi men nimasini bildimda, foydasini bildimda. Ha. Yo, foydasi tezda bilinadi. İçib ko'rgan odam biladi buni. Demak, siz jonli isbotsiz. U faqat nimalar bildimki, uni hech qanaqangi anaqasi yo'qda. Ziyoni yo'q. Ziyoni ham yo'q. U faqat giyohlardan tayyorlangan, tabiiy mahsulotlardan tayyorlanganligi bilinib turibdi-da. Hech qanday ximikatlar yo'q. Ayniqsa sizning yoshingizda tabiiy mahsulotlar juda ham foydali. Tabiiy mahsulotlar, ha. Keyin mana hozir endi yillar o'tib yana ko'zim sal xiralashib qoldi, shunga yana yana keldim. Undan tashqari o'zim har bir paytda ko'rinib, yana boshqa quvvat dorilaridan olib ichib turaman, chunki foydasi katta. Sizlar bilan hozir o'sha suyak bo'g'in kasalliklariga dori bor, o'sha o't giyohlarni ichish yo'lini o'rgatdim. Endi juda ham ko'p tushayotgan savol Aljonaga o'sha tabiiy kalsiylarda qanaqa kalsiylar ichsak bo'ladi? Tavsiya bering degan yurtdoshlarimizga. Oddiy, topilishi juda ham oson bo'lgan, ya'ni zaytun yog'i. 250 gram zaytun yog'i. Iloji boricha tegida Ispaniya deb yozilgani bo'lsa, o'sha shifobaxsh bo'ladi. O'sha 250 gram zaytun yog'iga pochamiz. Bunga yoki bitta yoki ikkita limonni kesib olib, bunga o'sha sokini qalapolni ochib olamiz. Ochib olib, o'sha limonni suvini yaxshilab qo'shamiz. Endi ben sizlarga qo'shishni o'rgatdim. Taxminan shu tozda qo'shib, sizlar oxirgi tomchisi qolguncha qo'shasizlar. Shu tempda qo'shib, o'sha qanday ochilgan bo'lsa, yana shu xot ko'rinishda og'zini yopib, qorong'i, salqin joyga taxminan 14 kun 15 kun saqlab qo'yasiz. Undan keyin har kun nahorga ovqatdan 30 daqiqa oldin bir osh qoshiqdan 2 mahal ichasiz. Ertalab bitta va kechqurun shomdan keyin xuftondan oldin yana bitta ichib yuborasiz. O'ylaymanki, zaytun yog'i juda ham tabiiy ekologik, nima deydi, shifobaxsh kalsiylardan bittasi. Undan tashqari organizmdagi o'sha o't qopdan, buyrakdan, tosh tuzlardan ham bezarar, yaxshi bartaraf qilib beradi. Va shuni ta'kidlab o'tib ketishim kerakki, agar hiddan, changdan allergiyasi bo'lsa, iloji boricha tavsiya qilinmaydi. Chunki limonni suvini qo'shganda, sokini qo'shganda undan kuchli ekstrakt hid chiqishni boshlaydi. Allergik bemorlarimizga, yurtdoshlarimizga o'sha
hidli, gazli, o'sha tropik mevalar to'g'ri kelmaydi. Faqat o'shaning uchun allergiyasi borlarga tavsiya qilinmaydi. Qolganlarga bemalol, hatto yosh bolalarga ham choy qoshida ichib yurilsa, o'tqopga, oshqozonga, ichaklarga hazm bo'lishga, ishni yaxshi keltirishgacha zo'r effekt beradi. Marhamat, o'zingizlar uy sharoitida tayyorlab ichib ko'ringlar, xudo xolasa xursand bo'lasizlar. Sog' bo'linglar. Azizlar, mana ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Tabiat va tabiiylikka intilib yashang. O'zingiz va yaqinlaringiz doimo sog'-omon bo'lsin deya kelgusi dasturimizga qadar sizlar bilan xayrlashamiz. Omon bo'ling.